Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Kamina, yana Dilshodbek. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan sizlar so'ragandek arzon variantga yili yangiroqdan Matiz 5 avtomobili minaman degan akalarim, opalarim bo'lsa, Andijon avtomashina bozoridan sizlar so'ragandek yili yangilardan syomka qilganman. O'rtoqlar, videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib bo'lsa degan umiddaman. Do'stlar, shu qatorda yana bitta ma'lumot, ertaga yakshanba Namangan avtomashina bozoridan qanaqa mashinalar ko'rishni xohlaysizlar? Kimga qanaqa mashina ko'rishni xohlovchilar bo'lsa, kommentariyaga yozsalaring, albatta o'sha mashinadan chiqarishga harakat qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, akalar, yili 2012-yil, navbatdagi Matiz avtomobili. Mashinamiz bir qator holatini ko'rib turibsizlar. Baloni, diski holati. Aka, kraskasi qanaqa? Orqa kapotda kraskasi bor. Tushunarli. Так, mana bir qator holatini ko'rib turibsizlar. Qiziqqanlar bo'lsa, gazimiz bor. Zapaskasi, ash kapotda kraskasi bor xolos. Xo'p, qolgan radnoy. Ha, xudo xolos. Tushunarli. Ko'rdinglar o'rtoqlar, yil 2012-yil, Matiz avtomobiliga qiziqqanlar bo'lsa. Xo'p, oyna ko'taksam duruchno, klinonim ko'rib chexoli bir qator holatini ko'rib turibsizlar. Yani olup tak samz elektroniki 109 bin kilometre yürgen metama xolatı mezige putları var ortalar kurtulsun akumulator motoru gazı var rolü gidiyordaki kansanereden hov ortalar 2012 kansaneri bordan Matiz avtomobili binaman dediğin akelerge nah kancaya Kuru yarım değil mi? Tamam bu. Variant batıların kirişi var mı? Nakta. Çünkü sen kirişten nakta. Turma tepası pül var mı? Geç korsun. Takip ettim olma yok. Şeyde biter sırası. Telefon numarı zeki? 90'lık. 757. 20.07. Mazar yüzü versin. Kızık kalır bu sorta olur. Alaka çıkıp gelisiyle bulan. Hop, akere, radnoy kraska ke? Tak, yili 2017-yil. Matiz avtomobili ko'rib turibsizlar, holatning kraskasi yo'q, radnoy. Mana ortasidan bir qator. Mejigadlari bor. Hop, gazi bor, zapaskasi ko'rdinglar, orqa ko'rish zapaska hali tushmagan. Ko'rib turganingizdek. Oho, mashinamiz prostoy, Lenonimlar bo'lgan, chexol holati yaxshi. Xo'p, yili yangisidan Matiz avtomobili qiziqqan obunachilar bo'lsa, tak, 118 000 km yurgan matam holati mana ko'rinishi ko'rib turibsizlar. Tak, qiziqqanlar bo'lsa, mezgarlari bor aka, mezgar punktlari bor. Akkumulyator, motori, rulga bog'liqki, a, gazimiz bor demoqchi edim. Xo'p, yili 2017. Rasxod yo'q. Hech qanaqa rasxod. Xo'p, narx qancha aka? 4900 kami bor. Variant batteriga ham kelib so'ramizmi? Bank pul bersa, 2500 atrofida puli bor, qolgan bankni ko'radimi? Naqqa 4 sanayman deydigan aloqaga chiqmasmi? 6 sanayman deydigan. 4 tepasida puli bor. Dokumentda muammo yo'q. Shatta bitadi. Telefon nomeringiz aka? 93lik 429 8010. Bozorlayam bersin. Akalar, yil 2017-yil. Yili yangisidan Matiz avtomobili qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelsanglar bo'ladi. Xo'p, akalar, yil 2010-yil navbatdagi Matiz avtomobili holatini ko'rib turibsiz, saka diskalari bor, balonlari o'rtacha hol. Xo'p, aka, kraskasi qanaqa? Vashetda? Ichiga o'tmagan, betini o'zi chilingan xolos. Tushunarli. Xo'p, mana Matizimiz holatini ko'rib turibsiz. Yil 2010-yil. Narak tarafida kraskasi bor. Oyna ko'tarsam duruchno, klinonim ko'rib chexol holati. Gazimiz bor. Tak, oldinan bir qator ko'rsataylik. 172 000 km yurgan motor holati, mejigar punktlari bor. Berdilar. Top, akkumulyator, motori, gaz bor, roliga deylikki, kansaner. MX'de kanseneri bu aradan. Hop, aka, narx qancha?
3700 kami bor. Xo'p, variant batelga ham kelish olamizmi? Naqqa. Xo'p, naqqa 3200 sanayman dedi, aloqaga chiqarsin aka. Ozgina qo'ssa savdo bitamiz, 1200 qo'ssak savdo bitadi. Xo'p, xo'stdagi bitta muammo yo'q. Mashina o'z nomingizda. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 99-lik 070 0147 mazoringizni bersin. Xo'p, o'rtoqlar ko'rdinglar, qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib kelishsinglar bo'ladi. Xo'p, akalar, navbatdagi Matiz avtomobilini ko'ringlarchi. Yilik 2009-yil. Mashinamiz bir qator holati, kaltaklari, balon holatini ko'rdinglar, yaxshi. Aka, kraskasi qanaqa? Kraskasi 50% kras, 40-50% kras. Mosh benzin aka? Xo'p, zapaskasi bor. Mashina benzinda. Tak, holatini ko'rib turibsizlar. Yilik 2009-yil Matiz avtomobili. Xo'p, mana bu taksi ham ruchnok, linonum ko'rik tashlangan. Ko'rdinglar, chexol holati. Yaxshi. Tak, mashinamiz prostoy o'rtoqlar, ko'rdinglar. Tak, 154 000 km yuribdi, maytafoni. Salon holatini ko'rib turibsizlar. Tak, 50% kraskasi va 40-50% deyishdi. Akkumulyatori, motori, ko'rinishi. Xo'p, aka, buni narx qanchaga? 3200 narxi. Variant batterga ham kelisha olamiz narxda. Aka, 2700 narx sanayman dedi obunachilardan bo'lsa. 8 pul bor telefon qilsin, 2800. 2900 pul bor, aloqaga chiqarsin. Dokumentda muammo yo'q. Chatda bitadi. Telefon nomeringiz aka? 99-lik 309 70 04 70 04. Bozoringizni bersin. O'rtoqlar, qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib kelishsinglar bo'ladi. Xo'p, akalar, yilik 2008-yil Best avtomobilni ko'ringlarchi. Mana mashinamiz bir qator holati, kalpegi, baloni. Aka, kraskasi qanaqa? 50% kraskasi bor. Gazi bor aka? Gazi bor, tushunarli. Xo'p, best holatini ko'rdinglar. Oynoku taksilarimiz elektronik linonum bo'lgan, chexollar, gazi bor o'rtoqlar, ko'rdinglar, mashina ko'rsatamiz. Tak. Oldinamiz bir qator ko'rsataylik. Ko'rib turibsizlar, roli 298 000 km yurgan, maytafon holati, ichki ko'rinishi, ko'rdinglar. Tak. Xola, bes platni ele olamiz. Akkumulyator, gazi bor, ruliga dinaliki, bir qator ko'rinishi. Xo'p, aka, narx qancha aka buni? 4600 yaxshi, kami bor. Variant batterga ham kelisha olamizmi? Naqqa. Aka, 3200 sanayman dedi, aloqaga chiqarsinmi? Tepasida puli bor. Taki bitta muammo yo'q, shatta bitadi. Dehqonchilik mashina? Dehqonchilik. Telefon nomeringiz aka? 91-lik 85 75 71 44 71 44. Bozoringizni bersin. O'rtoqlar, dehqondan Best avtomobil sotib olaman deydigan obunachilardan bo'lsa aloqaga chiqib kelishsinglar bo'ladi. Xo'p, akalar, yilik 2010-yil navbatdagi Matiz avtomobilimiz. Bitta moyka qilishga ulgurmasizlarda aka. Dehqonchilik, yaxshi, holatini ko'rib turish. Aka, kraskasi qanaqa buni? 3 000 km ko'rib tashlangan. Tak, orqa ko'rinishlari ko'rib turibsizlar. Aka, kraskasi qanaqa buni? Tak, spark rollar qo'yilgan o'rtoqlar, 277 000 km yurgan, maytafoni, mexanikasi, ko'rdinglar. Yangi variantdan 2009-yil. Dehqonchilik. Akkumulyatori, motori, gazi bor, ruli gidraliki o'rtoqlar. Narx qancha aka? 3500 kami bor. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi so'ramadik. Aha. Okay. Oldi eshik bilan, tagi bilan karnizda bo'ldi. Karnizda, tushunarli. Hadovlari bo'lgan aka. Hadovlari bo'lgan. Rasxod yo'q, yog'i emas. To'rtta qo'yib qo'yibsiz.
Xo'p, 3.5 ming kami bor. Xo'jayi yo'q mashinada. Variant patentni qo'llaymizmi? Naqqa. Aka, 3 atrofida sanayman degan aloqaga chiqursinmi? Yo'q, 3.5 jinda kam bor deb pas. Hozir telefon qilsa kelishaveramiz. Mashina o'z nomimizda, dokumentda muammo yo'q. Generalni olib sotib chiqadi. Olib sotib chiqadi. Telefon nomeringiz aka? 99lik 601 6510. Bozoringizga bersin. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsizlar bo'ladi. Xo'p, 2010-yil navbatdagi 5 avtomobilimiz. 80 qancha yurgan dedingiz? 85 ming kilometr yurgan. Kraskasi qanaqa aka? Kraska mana bu joyda. Qayerda kraska bor aka? Ha, u tarafda. Qolgan yeri radnoy. Radnoy bor, ba'da jinday. Xo'p, tushunarli. Xo'p, ko'rdinglar. O'rtoqlar. Hashta kraskasi bor deshti, qolgan yeri. Yaxshi, balonning kalpagi qo'yilgan. Salon holatda uni ko'tarishdamiz elektroniki chexollar yaxshi linonum yo'q, ko'rik tashlangan. Xo'p, gazimiz bor, ko'rdinglar. Yuvilmagan. Shu moyka qilishga urinmasdagi dehqonchilikmi aka? Tak, rollari 85 ming kilometr turgan martaba holati. Yaxshi. Yangi. Motori, gazimiz bor, motori yuzi gidrolika. Xo'p, aka, motorda rasxod qanaqa? Ha? Motorda rasxod bormi? Yo'q emas, rasxod yo'q. Xo'p, narx qancha? 1.5 ming. Kami bor. Variant patentga ham kelishib olamizmi? Xo'p, 1.5 ming 2 ming pulga 5 oyga bo'lib berishga sotaveramizmi? 1.5 ming 2 ming. Yo'q, 5 oyga. Qanchaga? 3 oyga bo'lib berishga beraveramizmi? Kelishamiz. Kelishib, telefon qilasiz. Dokument mashina o'z nomingizda, dokumentda muammo yo'q. Telefon nomeringiz aka? 97lik 989 99 49. Bozoringizga bersin. O'rtoqlar, qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsizlar bo'ladi. Kraskasi bor. 2011-yil 30 foiz kraskasi bor, yurgani 357 ming yurgan. Xo'p. Ko'p tursa oq rangda. Mana bir qator akkumulyator, motori, ruli gidrolika. Tak, bir qator holatini ko'rib turibsizlar. 2011-yil Spark, Matiz avtomobiliga qiziqqanlar bo'lsa, tak, holatini ko'rdinglar. Spark, Spark turi, Sparkka tilab ketib qolyapti. Lenonim chexol holati. Tak, mashinamiz benzinli, o'rtoqlar, ko'rdinglar. Gaz qo'yilmagan hali. Xo'p, 157 ming. Mikrofon holatlari ko'rdinglar. Motorlarni ko'rsatdim. Tak, ko'rib tursiz. Xo'p, aka, 2011 da narx qancha aka? Narx qancha? 3200 kami bor. Variant batilga kelishaveramizmi? Variantga? Yo'q. Aka, 2700 atrofida pul sanayman deydigan aloqaga chiqursinmi? Yo'q. Qanchasi pul bor aloqaga chiqsin? Nah, 2700 tepasi pul bor aloqaga chiqursinmi? Shita sanayman deydigan. Dokumentda muammo yo'q. Shayda bitar. Telefon nomeringiz aka? 97lik 194 00 10. Bozoringizga bersin. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsizlar bo'ladi. Xo'p, akalar, navbatdagi Matiz avtomobili GCV rangda, yil 2015-yildan olaman deydiganlar bo'lsa, diskalari, balon holati yaxshi. Aka, kraskasi qanaqa? Kraskasi radnoy. Shunali 95 partiyadan. Gazi bor aka, xudo xolasa. Gazlari bor, shunali. Yil 2015-yil radnoy kraska. Tak. Arqalarni bir qator ko'rsatib ketaylik. Gazi bor. Ko'rdinglar, zapaskasi yo'q. Yil 2015-yil Matiz avtomobili qiziqqanlar bo'lsa, tak, oyna qutasi ham ruchnok, linonum bo'lgan, chexol holati ideal, ya'ni yaxshi holatda. Aka, MX varianti aka bu. Xo'p, oyna qutasi ham elektronik, orqasi ruchnok, oldi elektronik 70. Aka, bu 77 ming yurganmi? 77 ming kilometr yurgan, maytafon holati. Salon holati bir qator ko'rsatib qo'yaylik. Tak, 77 ming yurgan GCV rangda Matiz avtomobili. Qiziqqanlar bo'lsa, xo'p, aka, kapotni bitta ochib ko'rsatib olaman-da, aka.
Так, аккумулятор, моторы, газбор, рулы гидравлики. Хоп, көп тұрсыңдар. Хоп, аке нақ қанша аке бұны? Тор ярым мың болыш, а? Құтап көрем. Хоп, вариантын келісіп аламыз ба аке? Аке 2000 пулы барға банк шығарады ма? 2500 пулы барға банк шығарады. Хоп. Көрді. Ортақлар, жыл 2015 жыл. Cisi bir renkde, Matiz avtomobili 77 bin kilometre yürgen 2.5 bin dolar pülü var insonge Alakaya çıkıp kelisiyle bulat. Aki bunu siyasilerden mi? Bunu ilerletecek ya? Hop, nabattaki 5 avtomobili ortalar kurdular 2015 yıl. Tak, tutta yangi balonu bor diskası Halatını kurtulmuşlar. İhtiyar. Yani 2015 yıl. Boşlarımız bir kadar halatını kurduylar. Tak, salon halatı. Onu kurtarsanız elektronik. Çiholu yok. Koruk seslenen. Ha, çiholu bak. Kulin onu mu yolu baksaydım. O, arka korunuşunu kurtulmuşlar. O, hala geldi arkadan. Hala geldi cisi cisiden. İkilesini bitti kendi maşinaları. O, rolü. Mertem halatı. Çiholar ideal, inonu momegen, koruk taşlangan ortalar. Aki yürgen kança? 64 bin kilometre yürgen. Aki, halatını koruktuk sıra. Oldu, açacak. 2006, sonraki aşkı. Akumulator, motoru, gazibor, rolü bitirelike. Kapat, halatını koruktuk sıra. Xo'p, aka buni kraskasi qanaqa? Turda bilan eshik diameter. Xo'p, narx qancha aka buni? 4800 kam. 4800 kam variant batelab qolaramizmi aka? Uyi hali bilsolamiz. 2.5 ming pul borgan 6 oyga. Bank bo'laveradi. O'zidan variantga bera olasizmi aka? 4 kam 1-2 oyga. 1-2 oyga yetmay qolsa, 5-600 dollar yetmay qolsa variantga bera olasiz. Xo'p, to'rlar atrofida tursanayman degan aloqaga chiqib olsin. 4.5 ming lar. 4.5 ming tepasida pul bor, aloqaga chiqib olsin. Dokument tomonmi o'xshaydi bitta. Mana 200 dollar bor. Telefon nomeringiz aka? 93. 95lik 691 691 1009. 1009 95ligi. Nasıl? Yo'q, kodi 93lik. Ha, 93lik. Xo'p, o'rtoqlar ko'rdinglar, orqadan CSV'sidan qiziqqan bo'lsa, uzr aka. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsizlar bo'ladi. Vakili, yıl 2014 yıl 5 avtomobili tanırıfkalar tatılgan, kurtuluslar, udar. Aki ruhsatı var mı tanırıfkaya? Ruhsatı yok. İskası, balon halatı. Benim hoşlanmamız bir katır halatını kurtulsular. Tak, onu kurtarsanız rüçünok, çiholler ideal, linonum yok, koruk taşlangan. Hop, gazımız var, kurtuluslar. Xo'p, mana xo'shnam bir qator holatni ko'rdingiz. Tanirovkasiga ruxsat yo'q ekan. Sotib olasizlar. 129 ming km yurgan maytaxon holati. Ko'rib turibsizlar, linonim yo'q. MX variantidan besh avtomobili. Akkumulator, motori, gazi bor, rulı belki, qator qo'yish ko'rib turibsizlar. Xo'p, yil 2014 yil. Besh avtomobil qiziq bo'lsa bo'lsa. Aka narx qancha buni aka? Shunga qaraymiz. Bu narx qancha tog'a? Qasini. Besh. 4800. 4800 kammi variant batalab qolaramizmi? Narxqa. 4200 atrofida tursanayman degan aloqaga chiqib olsinmi? Necha qo'ysa sotib bitadimi? Besh pul puli bor telefon qilsin. Turiyan atrofida. Dokumentda muammo yo'q, shunda bitadi. Telefon nomeringiz? 99lik 907 93 99 bozoringizga bersin. Xo'p, ko'rdinglar o'rtoqlar, qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsizlar bo'ladi. Yo'q, yaxshisiz. Xo'p, akalar, Samara avtomobili qiziqqan bo'lsalar bormi? Baloni, kalpeklari yil 2010 yil. Xo'p, holatini ko'rib turibsizlar. Mana mashinamiz bir qator ko'rinishi. Tak. Qiziqqanlar bo'lsa. Salon holati uni kutaysizlarmiz uchun o'k linonim bo'lmagan chiqol holati ko'rdinglar, ideal. Tak.
Bir qator. Oyna kutaksamiz elektroniki ruli, maytaq holati. Hop, tog'a yurgani qancha buni? 120 000 km yurgan, kraskasi. Hop, shapaladi petnosi bor, qolgan radnoy. Tak. Akkumulyatori ko'p do'stlar, maytaq holatdan bir qator ko'rsatib ketay. Tak, qiziqqanlar bo'lsa. Hop, motoridan as xot yo'q. Yurgani qancha dedingiz? 126 000. Narx qancha? 5000 deyapti. 5000 kami bor. Variant batterga ham kelishamiz to'g'ri. Narxqa. 4200, 4300 narx sanayman degan odamga sotaveramizmi? Taki bitta muammo yo'q. Bitta bitadi. Telefon nomeringiz? 91. 91 lik 175. 175. 71. 95. 95 bozoringizga bersin. O'rtoqlar qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelsanglar bo'ladi. Necha ekan buni? 2006 yil navbatdagi best avtomobilini ko'rib turibsizlar, baloni. Hop, orqasi ochiqmi? Tak, gazi bor, ko'rdinglar, zapaskamiz yo'q. Hop, aka buni kraskasi qanaqa buni aka? Kapotda kraskasi bor, tushunarli. Mana holatini ko'rdinglar. Tak, oyna kutasimiz elektronika Lenonim ko'rib tashlangan, chivol holati. Sani holatini ko'rib turibsizlar. Tak. Oldi ko'rinishi, rollari yurganimiz qancha ekan. Tak, maytaq holatini ko'rib turibsizlar. Hop, aka buni yurgani qancha buni aka? Pravega qancha yurgan aka buni? 240 000. 240 000 km yurgan. Akkumulyatori, motori, gazi bor, ruli gidriki, konditsioneri bor. Tushunarli. Mana bir qator ko'rinishi. Hop, aka narx qancha ekan buni? 36. Variant batterga ham kelisha olamizmi? Narxqa. Hop, aka 3200, 3100 sanayman dedigan odam aloqaga chiqursinmi aka? Unaqa berayotgan bor aka. Nechta pul batterisi bo'lsa? Kelishamiz. Chiqib ketpasta pul aloqaga chiqursinmi? Taki bitta muammo yo'q, katta bitadi. Telefon nomeringiz? 90'lik 524 55 24. O'rtoqlar qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsinglar bo'ladi.